alaykum qadrli musofir tv ya'ni ikkinchi kanalimiz gazini bos o'zbegim tv obunachilari bugungi video obzorimiz blogerlarni hayoti va ijodi haqida gapirib berish va bilmaganlarga tanitish mavzusida biz videoroliklar tayyorlashni boshladik bugungi video Birinchi video roligimizda oybek raimberdiyevni biz hayoti va ijodi va oybek raimberdiyevni yaqindan taniganimiz uchun birinchi ko'rsatuvimizni birinchi sonida ishtirokchisi mana shu oybek raimberdiyev bo'ladi va biz oybek raimberdiyev boshidan qanday bloger bo'lganidan hozirgigacha qanaqa bloger ya'ni xalqqa foydasi tegyaptimi yo'qmi mana shulargacha gapirib beramiz qani biz boshladik Xo'p, mana oy birinchi oybek raimberdiyev sankt peterburg shahrida birinchi video obzorlarini ob boshladi kimlar bilan ya'ni rustam rahmonov katta blogerlar rustam rahmonovlar bilan pashti birga video roliklar olgan video roliklar olgan yana kimlar bo'rilar makoni yana video blogerlar juda ko'p video blogerlar hammasi sankt peterburg shahrida birga video rolik olib boshlagan birinchi videoroliklaridan xullas uh, man bilan kirsak prank olishni boshladi eng birinchi videoroliklarda prank uh, sohasi prank boypranksh video obzorlari bilan keng ommaga tarqaldi <laughs> va juda ko'plarni e'tiboriga sazovor bo'ldi o'zbek prank eng katta video roliklardan o'zbek pranklar juda ko'plar ko'plab blogerlarniv katta katta joyda ishlayotgan odamlarni prank qildi va xafa bo'lish yo'q ko'rsatuvi xafa bo'lish yo'q ko'rsatuvi kabi video videobo olib keng ommaga tanildi tanildimayda ekrancham nima ishlar qilgani va qachon qachon bo'lganlari ko'rsatib boradi bu eda kor umkin shahar keyingi e video roliklari asta sankt peterburg shahrida asta sta asta asta mehnat mehnat qildi qattiq qattiq mehnat qildi va mehnati evaziga katta yaxshiroq bloger bo'lishga o'ziga va'da berdi va yaxshi bloger bo'lib mana shu sankt peterburgda yetishdi in yaxshi bloger bo'lganicha çak qancha mashaqqatlar chekdi u <laughs> ana shu oybek raimberdiyev ham boshida mikrofoni bo'lmagan yani. keyinchalik petlichka mikrofonlar olgan keyinchalik mana mayda oq kameracha bo'ladi Action kamerachalarda video rolik pranklarni mana shunday kamerachalar bilan olgan Ob boshlagan hozirgi kunlarda katta bloger bo'lib ketdi hozirgi kunlarda 4000 dollarga почти to'rt ming dollarga ns masalan fotoapparat kompyuter bu mikrofon boshqa narsa hamma narsani yig'ib oldi Xo'p, boshida oybek raimberdiyev ham adminastori bo'lmagan videoga video syomkaga operatorlari bo'lmagan u akamiz ham oddiygina o'zlarini o'zlarini o'zi ya'ni selfi ya'ni nima selfida olib boshlagan keyinchalik Ozi esimdan chiqdi keyinchalik shtativlarda shtativlarda o'zini o'zi videoga olib boshlagan hozir keyinchalik sankt peterburgdan keyin o'zbekistonga ketdi o'zbekistondan ketgandan keyin yaxshi video obzorlar qildi yaxshi vloglar u akani oybek raimberdiyevni ko'pincha videolari o'zini vloglaridan iborat birov videosini o'g'irlab olib yoki birovdan ko'chirib olib umuman video qo'yganini ko'rganim yo'q do'stlar ho'p <coughs> o'zbekistonga bordi o'zbekistonga borgandan keyin yaxshi yaxshi video <coughs> roliklar qildi <kıldı tos> va yanada o'zini trafikini kattalantirdi desak ham bo'ladi undan keyin yaxshi bloger bo'lib yetishdi deb qo'yaylik bir chekkaga undan keyin o'zini qo'shiqlarini chiqara boshladi o'ziga qo'shiq yoza boshladi o'ziga qo'shiq klip hamma narsa chiqara boshladi odamlarga ne bo'ldi eng katta qo'shig'i m ana shu eng katta qo'shiq juda ko'p odamlar eshitdi u qo'shig'ini ommamga tanilib ketdi ommaga o'sha odamlarga ne bo'ldi keyin dildor qo'shig'i yana bir nechta uh, nechtadir qo'shiqlari bor qo'shiq sohasini ham ko'rdi uh, blogerlikni ham ko'rdi yaxshi qo'shiq aytdi yaxshi ovoz sohibi unday blogerlar juda kam deb o'ylayman chunki ham artist artist degan xonanda desak ham bo'ladi ham bloger desak ham bo'ladi keyinchalik o'zini vloglarini oldi va o'zbekistonda xonadonga tashrif vlogini boshladi birinchi sonada birinchi sonada ham yaxshi prosmotr yig'di ikkinchi soni uchinchi sonida ham yaxshi prosmotrlar yig'ib boshladi va auditoriyasi kattarlab ketdi juda kattaib ketdi odamni oybek raimberdiyev ho'p undan keyingisi hozirgi yashash sharoitlari mashinalar mə oldi uylari yaxshi yashash sharoiti yaxshi nimani evazidan o'zini ustida ko'p ishladi va o'zini ustida har har kuni har ikki kunda yoki bir kunda video obzor qilib chiqardi ya'ni youtube o'z mehrini berdi o'z mehrini youtube berdi youtube u oybek raimberdiyevga o'z mehrini berdi deb qolsak ham bo'ladi ho'p hozirgi kunda yaxshi intilishlari yanada hozirgi kunda uch to'rt kunda bitta kanali по мо menimcha nima spam oldi ya'ni ikkinchi kanalida video obzor qilishni boshladi lekin men yana bir narsaga tushunmay qoldim spam ochilib ketdimi oradan necha kunlar o'tdi yana video qo'ydi o'zini kanaliga o'zini katta auditoriyasi katta kanaliga hop hozirgi kunda auditoriyasi kichkinaroq kanalda ham nima desam anchaginada bir bitta videosini ikki ming uch ming odam ko'ryapti hozir bo'lmasa boshlaganiga ko'p bo'lgani yo'q u kanalda nimaga youtube tanigan уже uh, odamlarni youtube tanigan youtubeni qanday boshqarishni ham biladi xo'p nima bo'lganda ham oybek aka uh, ishlaringizga omad muvaffaqiyat tilab qolaman bundanda yaxshi yaxshi video obzorlarni qilavering bizlarni ham поддержка uh, qilib yuborsangiz bizlar ham sizni soyangizda ko'tarilib ketsak yaxshi bo'lardi sizga omad akam video videoobzorni mana shu yerda tugatamiz uh, keyin keyinchalik yana video obzorlar ya'ni o'zbekiston men ham hozir musofir yurtlardaman o'zbekistonga borsam nasib bo'lsa uyingizga bir o'tamiz aka uyingizga bir video obzor bilan o'tib uyingizda xonadoningizga tashrif bu'rsatuvini birinchi sonini sizdan olamiz mayli akalar <laughs> sog' salomat bo'linglar samandar kubayev sizlar bilan birga bo'ldi kelgusi video obzorlarimda xayrlashib qolaman menin ikkinchi kanalim yangi kanalim gazilibos o'zbegim kanaliga obuna bob qo'yishni unutmanglar sog' salomat bo'linglar ko'rishguncha xayr